Çoyan konu Şoran konardı, suan konardı. Assalamu alaikum, hürmetli sırlı vlog kanalına aşağıda yapınlaştığınızda sağol musunlar, salamat mısınlar, borla yenge şükür. Hoş geldiniz, bu projekte ya. Assalamu alaikum, hürmetli yakşı insanlar, amaların yakşı mısınlar, borla yenge şükür. Hürmetli abunatçılar, bana hazır ustaz kipon yanıken. Gelin biz sırlı vlog kanalına bir çıralı video kuleyle özümüz projekte andır. Bir çıralı kule, sohbetleşeyle abunatçılar bile. Dip, hazır İsmail Akamela şu ustaz telefonlarını alıp yaktır ya cayımız idi. Hazır bana troll işleketi yapmanı kurarken mesela üstüyle tam kokuşu yaptı. Ben bugün Ali elektrik işlerini balık geldim hake. Balık, bu asan basa gelin, üç ötçü unutacağım. Sıraz bir olmuyor ki? Yo, davlat hizmetleri gibi olarken siz hazır şuna kavuk kaptı. Pasport inini bilen davlat hizmetleri tuluvları bularken 24.000-7.000 aşınan tuluvları bularken bu tuluvlarını kıptırıp kegen görset gibi olarken siz. Görset 3'te iş gününün içi de adam buyruk gelerken 3 ötçüyü de sizge belerken kegen yine 3'te iş günü de kinişke açarken biraz aşına kadar köpeken maşmaşas. Uşan için hazır koşunu gildi, hazır koşunu razı etkisiyle su koyup durduk biz. Kabul tartıp. Yani tayyar kıp koyduk, 3 ötçüyü de. 3 ötçüyü de alıp gelip, ülese işle oraya diyor, kıp koyduk. Yani topşırıp koydum, dokumentini, apanı, pasportını alıp gelip, topşırıp, pasportını, ne dedi, apanı, pasportını namı yakıldırdı. Uzun namı gibi yani yapıştı. Deyken, bette dokumentlerini yani bulma gereken, Navruz dahasıdırken, hakimiyet belgen egen, ikisi oti, mahallanı, mahalle, na qana qadar xabar berganda mahalla mashina haqiqatan mashina misolda deb bersa mana shu joyga desa hokimiyat bunga qaror chiqarib turib kadastr qilib beradi. Kadastr qiladi. Bu ishlarga xudo xolsa yordam beramiz yoki mablag' xonamdan bir qo'limizdan kelgancha bir qilib berishga harakat qilamiz. Uchuvchilarni finalgacha qo'yib ketamiz xudo xolsa. Ustam kelyapti mana. Nasibda charchamadingizmi? Albatta tuzyursizlar charchamasdan. Ha. Obunachilar bilan bir gaplashib sindiraveramiz. Yo'q, obunachilar emas edami? Assalomu alaykum. Hurmatli obunachilar tuzyursizlar. Çatçaslar yok. Ne yapıyorlar ki? Bu kule de yaptın. Çıkarma yapan. İçeri mazı yolu yiyor. Tepeyi. Maçıstan bu kitada olsa. Ya uz bugün tayyar bulu abi. Bir de akamız ayıttı. Kaptır oyla kuba beri adı oraya. Usta zaman ettiler. Bu da orası şiper gel. Oyla yattı oldu ki. Çünkü bana toru yarım milyon, 5 milyon yakın şiper getirirken. Usta bulan usta bulasık. Kırın hiç bulan sonra. Kırın hiç bulan sonra. Şiper, haram inna, 48 milyon geçeyim. Ortaça 45 milyon sopladıyım, kaçasını sopladıyım. Kenyan, kişinin ayı konuluş mümkün, lakin iki taraf götüşü yaptı, hırmat da bunu açtılar. Kanvert böyle. Kanvert böyle yaptı. Kenyan, buna kas kişinin boy gamla, bana kas uzun da, misal, bir damarlama topla, 3,5 şiper oladı. Bu hazır, 6 şiper opet yaptı, boyu diyor. Yani bir tutun bu yani o 7,5 metre, 8,5 metre böyle yapıştı. Kateş forma bu geldiği için. Kula kodlap durasla bana silah tufayla bana şunca bana Dalinga TV kanalına abone açılar bana ustazlı kanallardan bana kere videolar çıktı. Bu temel hatında da bu ağaçta bana kola kem bilen, ustaz bilen, bunun cismayla kem bilen kere gördük. Ustazga bu apamızı bir insan ait ya bu apamız YouTube'a hem girmeydi. Taşı bizi tanıma genelde. Birinin çıkı genelimizde şu temel hatın bizge taşı işlenme genelde. Videolar görüyorsun. Daha endi bular hasimga olib ketyapti ta hokimiyatdan bo'lsa kerak edi deb o'ylagan. Lekin qachonki shag'al to'ktirib, sement olib keltirib, metr beton quydirdi, o'sha kundan ishonishni boshladi. Kulishni boshladi o'sha kundan. Ishonishni boshladi. Uyiga odamlar kelib, produktlar, un, yog', shunaqa narsalar tashlab ketishdi. O'shandan hayotga yana qiziqishi ortib, bolalarini yana mehr berib tarbiyalashni boshladi. Asha o'zini tushkunlikka tushirib qo'yib bu opamiz. Hattoki o'zining joniga qasd qilmoqchi ham bo'lgan uyda gaz balon turibdi-yu. Bu opamiz uyini ko'rgan bo'lsalar, gaz balonni hamma yo'q bitta uyda-da, gaz balonni yoqib qo'yib, qo'shnisi chiqsa, bolalari bilan mahkam quchoqlab yotgan ekan. Gaz balonni yoqib qo'yib, "Endi nima qilyapsan san? Qo'y, ikkita go'day bolang bor ekan, shu bolalarni o'yladi, qo'shnilari shunaqa qilib hayotga qaytargan ekan. Endi mana sizlar Alloh bizni shu joyga jo'natgan ekan. Mana sizlar tufayli mashinchalik iymonim mana ko'ringlar, ko'tarildi. Endi bundan bag'iga ham jiddiy qo'llab quvvatlasalar, xudo xolasa ko'pchiligi ishlama bas. Ustoz aytadi, toma-toma ko'r bo'lar deydi, to'g'rimi usta? Ya, oz qoldi mana. Bitta-bitta mablag' bo'lib tursa, ishtoma,
Eşiromlar. Eşirom, patolog. Ustoz hozir aytayaptilar, endi 13-ga va'da qilgansiz. Bir xona asrni koridori bilan bo'lsa ham bitqiz beravering. Bu temir xotin keyinchalik mana bolalari yosh, sekin-sekin o'zi ishlab keyingi xonasini ham bitqizib olaradi. Endi va'da bo'lgan kak va'daga muvofiq 13-ga chiroyli qilib bir xonasini bitqizib olib kiravering. Xursand bo'laveradi, chunki oldingi yashagan kulbasidan ko'ra bu juda ham katta ish bo'lyapti, deb aytdilar-u, lekin kelinglar, hurmatli obunachilar, oxirigacha qilaylik. Hech qaysi proyektimizda bunaqa yarim tashab ketmaganmiz. Yarim tashab ketsak. Endi sizlar os qoldi deyapsizlar-u. Nariga 2 oy qo'ta olmagandan boshladim endi men siz bilan. Lekin ustozimiz bildi, to'g'risi bu mablag' tomonga men imini men uncha kalla qadirmadim-da. Hozir ikkalamiz bor nagruzka hozir ikkalamizga-ku. Kelyapti masalan, hammasi komanda qo'llab-quvvatlayapti-ku. Kun os qolyapti, to'g'risi. Rustamjon, men haqiqatda bir hafta qoldi. Ha, uyda o'ylanaman-da. Bitiramiz, qancha yomon sharmanda bo'lamiz, yuraman-da, to'g'risi. O'ylanaman, hozir os qolyapti deysizmi? Ne ko'ngil yorishadi? Nech pulimiz bor? Yana qancha ishimiz bor? Bilamiz-ku, Xatamjon aka, siz ham bilasiz. Ashinga men o'ylanaman. Hozir bir 400-500 dollarga yaqin pul bor bugungi kelganlar hisobida. Chunki kechagi ham, kechagi kun ham 8 millionga yaqin, matematik 9 million. Pol. 9 million bo'ldimi? Lagerlar bilan taydi, bo'lni suyasi, bir xona, ikki xona koridor, oldi ayvonni pollari bilan hammasi bo'lib 9 millionlik pol ketdi. Endi qilmasak bo'lmasdi shuni. Bugun mana cho'ni reka. Kecha 500 dollar bergan mashinga yetdimmi? Qaysi? Kecha qolgan pulni berdim-ku sizga, reka olamiz deganingizdan keyin. Ha. Shu qolgan hamma pulingizni berdingiz-ku. Bugun olib keldik. 5 million 310 ming bo'libdi. Yo'l kirasi bilan. Hozir bugungi kelgan pul. Azmaganda xayolimiz yo'q narsa-da bu, masalan, cho'nni pulnilarda bu. Hozir endi nima olib plastik olishimiz kerak, patron. Materiallar yomon qimmat o'tib ketdi-da. Rossiyada ham qimmat o'tib ketishi kerak. 2000 dollar deya, 2200 so'm haligi nimada jahonda. Asr ekalar 3000 dan oldi-da. Strapimiz ham 70 ming so'mida 100 ming so'mni oldi. Lekin boshqa do'konlar 110 ming ham bermaydi. Men ham Ehsonga deb 100 ming qilmayapti. Strap bitta ashaka arzonlab. Ha, hurmatli obunachilar, xudo xolasa mashq oilani ham shuncha oilani uyli qildik-ku, kela sizlar bilan birgalikda xudo xolasa mashq oilani ham bir chiroyli vatanli qilaylik. Chunki mana bitta narsani boshlaganmiz, har doim oxiriga yetkazganmiz. Mana Ismoil aka endi kelgan bo'lsa, lekin biz ustoz bilan birinchi marta ishlamayapmiz. To'g'risida mana Rustam aka Kulbadagi oilada Abdullo aka birinchi boshladilar, mana siz davom ettirib ketdingiz. Abdullo aka orqali siz bilan tanishdik, mana chiroyli qilib bitqizib berdingiz, chiroyli yorug' yuzlar bilan topshirdik, xursand bo'ldingiz. Sizdan misol. Undan keyin mana shukrona xonlarini qildik birgalikda, to'g'rimi aka? Endi mana shu oilani ham nima endi? Shuncha oilani qilganimizda toma-toma ko'l bo'lur. 10 rubl, 10 rubldan tashlaganlarni ham misol 50 ming, 40 ming, 30 ming odam ko'ryapti kunda videomizni. Bu pullar bilan albatta bitib ketadi-da, xudo xolasa. Endi men nima uchun bu opamiz ham unchalik narx qilmayapti meni. Yugurib borganimda yugurib kelib, kulib Temur bedi qani. Temurda. Rangimiz ham bir xil, shunaqa shirin bola. Temurbek, mana Fatimaxon. Hali to'g'ri maktablar olmaganidan, maktabga qabul qilmaganidan dokumentini iloji yo'qligidan psixmaytaga berishga majbur bo'lgan. Qani? Bola soppa-soq. Gaplashsangiz zo'r gaplar chiqadi. Hali bolaning ruhiyati sinib qolganda, o'shuning uchun harakat qilyapman. Bir yaxshi maktabga ham o'tkazsangiz zo'r bo'ladi. Duo olasa. Kimdi? Qarang-da, ko'zi ham topmay qoldi ashqizda. Bir boshida kelgan shukrlik ham odamni juda anaqa qilyapti. Yaxshi gap bo'lmagan. Ali hamma nima tomon. Har kuni uyda yetishmovchilik bo'lgandan keyin uyda xursandchilik bo'lmaydi-da. Ukam bolalar marojnegis keladi yoki shar o'ynaydi-da, misolda o'ynashadi. Lekin bunda imkoniyat bo'lmagan-ku. Ayasi kerak bo'lsa so'ytgan bo'lishi mumkin, jim o'tir, indamay. Ashu haqiqatan xatamjon ruhiyatlar sinib pachaqlashib ketgan ekan-da. Bir kunda ko'tarib olsa bo'ladi ashu ruhiyatlar. Qanaqa qilib bilasizmi? Final qilib. Ash bir kunda finalda shu ko'zlarini ochganda bu uylarini, o'zini, vatanini ko'rgandagi xursandchilik kelib birgalikda ko'raylik. Endi misol hozirni o'ylab qarasak, o'xshab hisoblaganda ketadi, aynan bir 2000 dollar ketadi. 2000 dollardan oshiroq ketib, 2000 dollardan oshib ketadi. Katta ishlar qoldi, patolog. Kulbadagi oilada hozir esimdan chiqib qoldi, 9000 dan o'tganda 9600 7900mi? Ular 9000 ga yaqin pul tushgan. 100. 100 necha million ham? 9 million ham ketgan. 9 milliondan oshiqroq pul tushgan edi.
o'shandan 1000 qancha ham ortib qolgan, mana Izozaxonga berganmiz. Men o'zim hali bitta shunaqa yuz olaman deb hisoblab yurganman-da shu uyni. Bitta shu yo'q, menga anaqalar yoqqanda. Ha. O'zim materialni ham hamma yerda olib kelgan, siz olib kelganda ham narxini bilardimi? Hisob kitob qilib ko'rardim. Siz sizikidan 1 million, 1.5 million farq qilganda, hali nima chiqargansiz? Kulba degan. Ha. 1 million, 1.5 million farq qilgan. Hisoblab yurdim-da. O'shaning uchun hurmatli obunachilar, shu oilani ham mana xudo xolisa 2.5 million dollar bilan bo'lib ketadi. Endi bu bir kishiga 2.5 million dollar, u 2.5 million dollar bo'ladi, lekin juda biz juda ko'pchilikmiz. Mana Mashsirli ulo kanalida 200 ming obunachisi bor-da, bu kanalni ham to'lis. Bizlar mana 170 ming bo'lib qoladi, deyapti. Boshqa kanallarda qo'llab-quvvatlab oilalar, chiroyli final qilinglar akalar. Hurmatlilar. Bir yo'li bitkizib yuzimiz yorug' bo'lib obunachilar ko'p ketishdi-mas. Bitiramiz deb. Uyga ketgan, mana 3 kun bo'ldi uyga borganim yo'q, to'g'risi. Daje yuvinganimiz ham yo'q-da, dush qilganimiz yo'q. Mana shu uy bitib qolsin deyapman. Hali u o'z gapiradigan gap bo'lsa, bu yerda suv ham yo'q-da. Ariqqa bir marta keladi, yuvib olyapti. U o'shinda ham usta cho'milib oldi. O'shanda ham usta cho'milib oldi. Ulgib qolyapman. Tepadanmanda lato suv kelganini ko'raman. Keyin hali bularda shunaqa narsa borki, anjonlilar ham desa ham bo'laveradi. Aytaveringiz. Anjon. Ey shay. Bu anjonlarda yaxshi gap. Ha, yaxshi. Sastab chaqirmayman. Yo'q, yo'q. Endi xushkayfiyat, bir hamjihatlik bor anjonlarda, ayniqsa asakaylarda. Asakaylarning ichida koreyalik akalarimiz juda ko'p ekan. Amerikadan juda ko'pchilik bor ekan asakaylarda. Ayniqsa Samarqandda turib, vodiyda shunaqa yaxshi insonlar bor ekan, kinyalganlar bor ekan deb turib, Samarqandliklar shunaqangi ehson qilyapti Amerikadan turib. Rossiyada qancha insonlar ehson qiladi. Hamma-hammalarga rahmat. Kimki birda ehson qilayotgan bo'lsa, shu bitta bu oila emas, hamma proyektimizga. Ilohim ajrini sizlarga Alloh bersin. Sizlar yuraklaringizga qaysi oilaga jizzat ekan bo'lsa, o'sha oilaga ehson qilsanglar, Xudo xolasa qabul bo'lsin ilohim. Endi agar mana bu oilani ham ko'rasizlar, agar sizlar yuraklaringiz shu ya'ni opamizni mulg'ak bolalariga jizzatgan bo'lsa, Xudo xolasa ehson qilsanglar, biz ham chiroyli qilib bitib beramiz. Xudo xolasa albatta. Biz mehnatdan qochmaymiz, ayniqsa usta akalar. Uyiga borgan yo'q, onasi banisada 2 kundan beri ko'rgani ham borgan yo'q, lekin mana shu 13 ga va'da qilganmiz, obunachilarning oldida shu oilani o'ziga aytib qo'yganmiz, 13-chi kuni sizni uyingizni chiroyli qilib topshiramiz deb. Xudo hijolat qilmasin. Dunyoga aytdik. Ko'rib turib bormayapmiz. Qo'llab quvvatlab turasizlar obunachilar, endi sizlarga endi tashqari tarafdan bo'lsa endi ko'rsataylikmi bek? Bu baland uy bo'ldi, ama bo'ldi. Ko'rkam uy bo'ldi, Xudo xolasa. Tarafimlarni qoqildi mana. Bu ro'ygalarni qoqilsa, Xudo ilohim bersa, ertaga Xudo xolasa mana bugun videolarni ham iltimos qildik obunachilarga. Alloh berib qolsa, Xudo xolasa ertaga sirasi mana shu joyini olib kelib qo'yamiz. Uyni siroli chiqayotgan obunachilar bir maqtab qo'yinglar. Ustalar, o'zi faqat ustalar gapirishyapti. Blogerlar qolib ketdi. Evet, usta, usta zor, usta malades, usta Rustamjon, usta bo'lib ketdi. Bo'l aka. 13 ga ham bitirmas zo'metda mashin yachi. Endi ya tayyorasi bo'ldi. Ha, bilamanmi? Bo'lsa man gazini. Et, ash uyga yetkizsak ham usta puli qolib ketib qoladi-da, unda nima bo'lar ekan? Hay, usta pulidan ijara to'laymiz. Keyin bo'lib beraveramiz. Ha, qarang. Mas bo'lardiki berib olsak bo'ldi. Aka, rahmat, Alloh razı olsun. Bir izga ming bersan aka, bunchalik qo'llab-quvvatlash hammaga ham emas, to'g'risi. Bitorlarni oson qilib beradi. 1.35 qilgan joylarimizga ham misol 70 ning narxida berdik-da o'sha. Hurmatli o'zingiz odam bo'lib qoldi. Ha, tashdi. Hurmatli obunachilar, qo'llab-quvvatlab turasizlar, shu Sirli vlog kanalida Xudo xolasa bir finallar chiqadi. Mana ertaga Dilmurod aka chiroyli final qilyapti. Bir chiroyli imoratni o'z egalariga topshiryapti. Alloh rozi bo'lsin Dilmurod akamdan ham, tan joni sog' bo'lsin. Mana bundan keyingi proyektlarga ham omad. Mana boshlasa borib turamiz. Xudo xolasa aka. Shu Dilmurodjonning proyektini boshidan men birga borganman-da. Xudo xolasa biz ko'pchilikmiz, blogerlar, yaxshilik sari yuradigan blogerlar ko'p. Xudo xolasa qo'llab-quvvatlab tursanglar, birdamlikda juda ko'p oilalarga Xudo xolasa yordam beramiz. Bo'lsa qo'llab-quvvatlash davom etinglar. Shu kartalarni albatta aksiyani qo'yib qo'yamiz. Shu Sberbank kartalari xususida Abdurahimov chiqadi. Bemalol shu ehson qilishlaringiz mumkin. Rahmat. Hurmatli yaxshi insonlar, maqsad sariga ham, Dalina TV'ga ham o'tib, poddershka qilinglar, obuna bo'linglar. Obuna bo'lmaganlar. Rahmat, sog' bo'linglar. Rahmat, sog' bo'linglar.
Thank you.